Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma bad. Esselamu aleyküm muhterem aziz yurttaşlar, muhterem hemşehirler. Allah Ta'ala'ya bir adet hamdü sana bulsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e salavatlarımızı yollayımız. Muhterem azizler, cari yıl 2021 yıl 4. iyun senesinde Uzbekistan Müslümanlar İdaresi tomonidan fatva kabul qilindi. Fatvaning mazmuni yo'l harakati qoidalarga amal qilish. Albatta, bu fatvani qabul qilishdan maqsad nima? Muhtaramlar, juda ham muhim bu fatva, ya'ni inson omili bilan bog'liq fatva. Insonni nafaqat uning hayoti, uning mulki uning avlodi bilan bog'liq fatvo. Chunki hozir kunimizda shaharlarimizda, yo'llarimizda juda ham tez yurish holatlari va bir-biriga hurmatsizlik oqibatlari kuchayib ketganligi sababli ko'plab o'limlar joriy yilning birinchi choragida 1200 ga yaqin shunday avtohalokatlar bo'lgan bo'lsa, ularning orasida 394 nafar shaxs vafot etgan. İtibar beraylik, 394 nafar insonni hayotdan erta ko'z yumishligi. Albatta, bu Allohning taqdiri, bu sababiyat. Ammo buning ortida qanchadan qancha oilalar, ularning farzandi yetim bo'lishligi, ayoli bo'lsa, ayoli bevo qolishligi. Ohini olasi, albatta Robbimizga yetadi. Chunki muhtaramlar, dinimiz ta'limoti bo'yicha inson omili aziz ve mukarram qilib yaratilgandir. Alloh taolo Qur'on Karim azim ish'onni marhamat qilyaptiki. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri. Albatta, biz inson farzandini aziz ve mukarram qilib yaratdik va uni yer va suvda ulovlarga mindirib qo'ydik deyapti. Robbimiz ushbu oyat kerimada insonni aziz va mukarramligini, uning mulki ham aziz mukarram, uning hayoti aziz mukarram, uning obro'si aziz mukarram, albatta uning sha'ni hurmati ham aziz mukarram. Bu o'rinda bu fatvoni qabul qilishdan maqsad insonning hayoti aziz mukarramligi, uning har bir tanasi va har bir a'zosi aziz mukarramligi sanalyapti. Qolaversa, dinimiz ta'limotida aytiladiki, islomda zarar ham yetkazishlik va zarar ham ko'rishlik yo'qdir deyilgan. Ushbu qoidaga amal qilgan holatda bu fatvoni qabul qilishdan maqsad ham birovga zarar ham yetkazmaslik va o'zi ham mana shu sababdan o'zini mulkiga, hayotiga zarar yetkazmaslikni qabul qilingandir. Qolaversa, fatvoni mazmunida aytiladiki, inson mabodo avtotransport vositasini boshqarib ketayotgan inson agar tezlikni oshirib o'sha avtohalokatda o'zi vafot etsa, o'z joniga qasd qilgan bilan barobar deb atandi. Muhtaramlar, buni juda ham jiddiy qabul qaraylik. Chunki mabodo ko'cha-ko'yga tezlikni oshirmang deb qo'yilgan bo'lsa, ana o'shanga amal qilishimiz dinimiz ta'limotida vojib. Agar kimda-kim bu vojibga amal qilmasa, agar Alloh o'zi asrasin, shu sababdan vafot etsa, u inson o'z joniga qasd qilganlik gunohi bilan ketar ekan. Buning uchun muhtaramlar, nafaqat o'zimizni, balki atrofimizda o'zgalar ham bor. Ya'ni piyodalar bor, yosh bolalar bor, maktabga ketayotgan farzandlarimiz bor. Bularning ham hayoti hammamiz uchun aziz mukarramdir. Chunki shahrimizda kundan kunga avtoulov ko'payapti. Qolaversa, ularni atrofimizda yoshlarimiz, farzandlarimiz, ahli ayollar, albatta keksalarimiz ham bor. Ularning ham hurmatini joyiga qo'yishimiz kerak. Bu o'rinda fatvoda yana bir omir tiliga olinganki, u ham bo'lsa, ya'ni avtoulovni ovozini, ya'ni chaqiruvchi ovozini baland ovozda qo'yishdik. Albatta, bu ham odobsizlik. Dinimizda o'ta odobsizlik holatlardan bittasi bu insonni qalbiga yoki insonni xayolini cho'chishlik holati. Agar kimda-kim shu signalni,
ovozini baland qo'ysa, albatta katta insonlar yoki yuragi betob insonlar aytadi. Eng soddasi ular aytadiki, duo ibodat qiladi. Ey padaringa la'nat deydi. Yoki bo'lmasa, "Ye seni tarbiya qilgan ota-onangga la'nat" deydi. Bu la'natni biz ota-onamizga o'zimiz olib kiryapmiz. Qolaversa, agar jiddiyroq qo'rqib ketsa, u insonlar qarg'ashadi. Xudo seni jazoini bersin deydi. Muhtaramlar, muhtaram haydovchilar, albatta bu amaliyotlarga dinimiz ta'limotiga amal qilishimiz vojib ekan. Agarda mabodo bu vojibga amal qila olmayman deydigan inson bo'lsa, fatvoda aytibdiki, avto olovni boshqarmaslik kerak. Mana bu shart deyapti. Ya'ni avto olovni boshqarmasdan piyoda yurishlikni majburlayapti fatvo. Qolaversa bu fatvo nafaqat O'zbekistonda, balki butun dunyoda, hatto Saudiya Arabistonida ham va qolaversa Islom fiqh akademiyasi tomonidan ham qabul qilingan. Butun dunyoda qabul qilingan. Nima uchun? Chunki butun dunyoda inson omili birinchi o'rinda turadi. Bu inson omilini dinimiz ta'limoti bo'yicha ko'tarilgan sababiyat. Barchamizga yo'llarimizda inson omilini, unga amal qilishdik, ularni sha'nini, hurmatini, hayotini saqlashligimiz, nafaqat boshqalarni, o'zimizni ham hayotimizni saqlashimizga barchamizga Robbimiz aql zakovat va tartib qoidaga amal qilishimizni. Bu tartib qoida albatta ko'chadagi yo'l qoidasiga amal qilishdikni dinimiz ta'limoti bo'yicha vojib sanangan. Agar kimdekim bu vojibga amal qilmasa, Robbimiz huzurida gunohkor bo'ladi. Muhtaramlar, bu gunohlardan ogoh bo'lishimizni Robbimiz o'zi chaqiryapti. Barchamizga Alloh taolo insof, tavfiq, rushd, hidoyat, aql zakovat va albatta bu sababiyatlarga amal qilishimizni Robbimiz o'zi nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.